Assalomu alaykum qadrli do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Siz bilan Jasur Mavlyanov. Yaqinda shunaqa savol berishdi. To'g'riroq o'sha oxirgi video qo'yganimizda kommentariyada shunaqa yozilgandi. IT professionallar uchun yoki dasturchilar uchun Amerikadan qanday qilib ish topish haqida bir fikringizni bildirsangiz yoki shu haqida video qilsangiz degan bir savol va taklif bo'ldi. Bu juda ham o'rinli, yaxshi savol va kommentariy deb o'ylayman, chunki bugungi vaqtda o'zi IT yo'nalishi O'zbekistonda ham juda rivojlanib bormoqda. Bu yaxshi yangilik va tabiiyki, o'sha IT yo'nalishidagi dasturchilar yoki web dizaynerlar, umuman informatsion texnologiyaga taalluqli insonlar tabiiyki yaxshi ishlashda, ishlarda ishlashni istashadi. Shu bilan bir qatorda shu rivojlangan mamlakatlarga intilishadi. Endi men o'zimni videolarda ko'p aytganman, o'zimni soham, demak, xalqaro huquq va shu biznes huquqi, xalqaro huquqni ham va siyosatshunoslik bo'lishiga qaramasdan shaxsiy qiziqishim tufayli, demak, IT bilan oxirgi 15 kamida 15 yildan beri shug'ullanib kelaman. IT ni ham aynan o'sha web dasturchiligi va veb-saytlar qurish, web development va web design ikkalasi bilan ham shug'ullanib kelaman. Bir nechta tillarni o'zim shaxsan o'rganganman. Shundan kelib chiqib demak, bu savolga javob bermoqchiman. Va undan tashqari o'zimni masalan rafiqam ham, demak, o'sha IT yo'nalishida PhD qilgan, ya'ni biz oilada bu narsa bor demoqchiman. O'zi ko'rib, masalan, kundalik hayotda ko'raman, karyerani qanaqa qurdi, qanaqa ishlar topdi va hokazo. Men shaxsan IT sohasida to'g'ridan-to'g'ri biror IT kompaniyada ishlamaganman. Mani shaxsiy taalluqliligim hali aytganimdek shunchaki qiziqish va albatta o'zimizni o'sha xalqaro biznes, demak, xalqaro biznes huquqi bo'yicha praktikamizdagi bizneslarimizga oid IT proyektlarni o'zim qilishga harakat qilaman. Endi ish topish masalasida keladigan bo'lsak, mana shunaqa bir doimo anaqam bor, odamlarga nima deydi tavsiyam. Eng avvalo odam o'zini o'sha chet elda ish topmoqchimi, o'sha mamlakatni tilini va madaniyatini past balalliklarini o'rganishga, demak, o'zini majburlash kerak. Bu xohlaydimi yo'qmi shunaqa. Endi bunaqa holatda Amerika bo'lsa, masalan, siz Amerikadan ish topmoqchisiz. Endi tabiiy, birinchi qiladigan qadamingiz shu. Siz ingliz tilini, demak, juda mukammal bilishingiz kerak. Chunki bu mukammal bilmaslik uju bitta barrier, bitta minus sizga. Mukammal bilish degani endi o'sha advanced levelda deganda mana qolganda IELTS ga solishtiradigan bo'lsak, 7-7.5 dan yuqori bo'lish kerak IELTS. Misol uchun, ja IELTS topshirishingiz shart emas, lekin shu darajada bilishingiz kerak demoqchiman, agar IELTS bilan o'lchayman desangiz. Bu bir. Amerika, Kanada, Angliya, masalan, Angliya va Yevropa tomonida deilgan bo'lsa, hammasini o'ziga yarasha ish atmosferalari bor. Ya'ni past balalliklar, ishchilarni, o'sha ish beruvchilarni, demak, biznesdagi etika estetikasi bor. Bu narsani yaxshilab qarab chiqing. Masalan, biz Xitoyda faoliyat olib boramiz, Shanghayda. Bu yerda ham o'ziga yarasha past balalliklar bor. Biz kundalik anaqada hayotda, demak, bularni e'tiborga olamiz. Bu ikkinchisi, yaxshilab o'rganib chiqishingiz kerak. Endi bu narsalarni qildingiz ham deylik. Masalan, til bildingiz ham deylik. Keyin qana qilib ish topasiz? IT sohasida o'zi hamma biladi, GitHub degan katta bir nima deydi, shu platforma bor. Bu yerda hamma IT odamlar o'zlarini proyektlarini qo'yadi. Masalan, open source. Buna qolganda. Siz ish topmoqchimisiz? Avvalo sizni GitHubdagi profiliz, inglizchasiga profiliz juda yaxshi bo'lishi kerak. Har xil proyektlar ustida ishlagan bo'lishingiz kerak.
Bu har xil masalan o'zingizda shaxsiy proyektlar bo'lishi mumkin yoki qo'shma proyektlarga bir hissa qo'shgan bo'lishingiz kerak. Chunki nima uchun? O'sha aynan ish beruvchi kompaniya, IT sohasidagi kompaniyalar ular GitHub'ga kirib, sizni CV'ingizga, qog'ozdagi CV'ingizga kamdan-kam qaraydi, lekin GitHub'dagi profilingizga yaxshilab qaraydi. Buni e'tibor qiling. Undan keyingi mani tavsiya, masalan, deylik GitHub'da ham profilingiz juda zo'r, yaxshi va proyektlaringiz ko'ringan. Lekin juda ham muhim tomondan bittasi, sizni professional profilingiz ham yaxshi bo'lishi kerak. Professional profil bu hamma sohada bor. O'sha LinkedIn, masalan. LinkedIn'dagi sizni anaqangiz, nima deydi, o'sha profilingiz juda bir professional yozilgan bo'lishi kerak. Va albatta, faqatgina yozilishi emas, u yerda sizni o'sha connectionlaringiz, inglizchasiga o'sha kimlarga ulanganingiz ham muhim. Demak, aloqa o'rnatganingiz bu o'sha potensial ish beruvchilarni qiziqishini uyg'otadi. Va o'sha masalan har xil professional aloqalaringiz, rishtalar deymiz, masalan har xil kompaniyaning bosslari, menejerlari va undan tashqari LinkedIn'dagi yozib borayotgan maqolalar, LinkedIn'dagi postlaringiz bu hammasi o'sha potensial ish beruvchilarni e'tiborini tortadi. Mana shu IT'da o'sha ish topishdagi nima deydi? Mana shu qadamlar deydigan bo'lsak, eng muhim elementlardan bittasi, demak, ikkitasi deylik, o'sha GitHub'dagi profilingiz va professional profilingiz bu LinkedIn. Nafaqat IT bu hamma sohada shunaqa o'zi. Professional profil bo'lmasa, sizni ish beruvchilar kimligingizni bilmaydi. Demak, siz bilan birga ariza topshirgan boshqalarga ko'proq qarash mumkin, ularda profil bo'lsa. Va o'sha agar passiv bo'lsangiz, demak, qiladigan ishingiz anaqada LinkedIn'da o'zingizni IT ham endi uzki anaqa bo'ladi-yu, bitta yo'nalishda bo'lasiz professional. O'sha yo'nalish bo'yicha postlar qilishga, o'sha yo'nalish bo'yicha artikllar yozishga, hech bo'lmaganda haftada 1-2 artikllar yozib chiqarib turishga va umuman boshqalarni postlariga ham, masalan, inglizchasiga engagement deymiz. Ya'ni ularda professional kommentariyalar yozib, yo savollar so'rab, shunaqa aktivlashishga harakat qiling. Buni boshqacha til bilan aytganda bu proaktiv bo'lish deyiladi. Ya'ni masalan, sizdan kutib o'tirmasligingiz kerak, sizdan kelib birontasi bir narsa so'rashini, siz o'zingiz sohangizda professional ekanligingizni ko'rsatib borishingiz kerak doimo. Ayniqsa o'sha g'arb tomondagi ish beruvchilar doimo shunaqa aktiv, nima deydi, go-getter deymiz inglizchasiga, ya'ni o'zi aktiv bo'lgan, proaktiv bo'lgan ishchilarni doimo LinkedIn'lardan yoki biron bir odamlarning tavsiyasidan yoki o'sha postlarning kommentariylaridan, Twitterdan masalan, o'zining sohasida professional bo'lganlar doimo Twitter yuritadi o'zining sohasi bo'yicha. Shunchaki siyosat va jamiyatda muammolar bo'yicha emas. O'shalardan izlab yuradi ular. O'sha hali katta kompaniyalar, Google deysizmi, Facebook deysizmi, yoki Adidas, Nike va hokazo hammasi. Demak, bu alohida narsa, vaqt sarflashingiz kerak bo'lgan narsa. Undan keyingi yana mani tavsiyalarimdan bittasi, masalan, IT sohasida yaxshi ish topmoqchi bo'lsangiz, bu o'sha qaysi bir kompaniyaga kirmoqchi bo'lsangiz, masalan, deylik, bitta ikkitasini tanlab olasiz baribir, target company. Qaysi kompaniyada Amerikada ishlamoqchi bo'lsangiz, o'sha kompaniyalarni qilayotgan proyektlariga siz ya'ni ochiqchasiga fikr bildirishingiz mumkin. Ya'ni masalan, bunaqa nima deydi, istoriyalar, bunaqa situatsiyalar juda ko'p bo'lgan. Masalan, oldinroq aytishim mumkin, mana Twitterda misol uchun bitta yaxshi anaqa suggestion, ya'ni taklif qilgani uchun demak, YouTube'ni anaqasi CEO'si o'sha yaxshi taklif qilgan odamga shunchaki Twitter orqali ham ish bergan holatlari yoki Elon Musk ko'p ishchilarini o'shandan olgani juda ko'p unaqa. Bitta ikkita emas, juda ham ko'p. Shunchaki endi biz e'tibor bermaymiz, lekin aslini olganda o'sha ishga kirmoqchi bo'lgan odam target kompaniyasini kuzatadi. Ular nima faoliyat bilan shug'ullanyapti? Qanaqa proyektlarga investitsiya qilyapti? O'sha proyektlarga siz shaxsan ekspert sifatida, potensial ekspert sifatida qanday hissa qo'sha olasiz? Mana shu narsalarni siz public, ya'ni ochiqchasiga e'lon qilishingiz mumkin. Postlarda, artikllarda, kommentariylarda va hokazo. O'zingizni ko'rsatishingiz kerak. Yana masalan, men 1-2 yil oldin shunaqa o'qigandim, Business Insider'da o'qib turaman. Business Insider gazetasida shunaqa yozib
yozgan bir qiz rosa harakat qilgan bir kompaniyaga ishga kirishga, demak CV'larini jo'natgan va hokazo, lekin kira olmagan. Lekin u nima qilgan? Bo'sh kelmagan, men bo'ldim, meni omadlar deb tashab qo'ymagan. Nima qilgan? Olganda o'sha kompaniyaning xatolarini topgan. IT bo'yicha, u qiz ham IT, o'sha coder. IT bo'yicha xatolarini topgan, o'sha sohalarda, proyektlarda kompaniya aralashgan proyektlarda. Demak, o'sha xatolar bo'yicha alohida bitta veb-sayt yaratgan. Alohida veb-sayt yaratib, mana shu kompaniyaning xatolari misol uchun deb. Agar shu xatolarni tuzatishni istasanglar, mana meni kontaktim deb bir pejlik veb-sayt qilib, uni SEO'sini, ya'ni search engine optimization deymiz-ku, o'sha Google'da SEO'sini juda ko'targan. I bu har gal o'sha kompaniyaning ismini kimdir ana qilsa, Google'da qidirsa, demak u bu xatoliklarni veb-sayti ham kelib chiqurilgan. Keyin mana ko'rib turibsizlar, endi nima deydi? Haligi situatsiya to'liqligicha o'zgarib qolgan. Albatta, u katta kompaniya bunga e'tiborini qaratgan, lekin shunaqa bo'lganki, masalan, u katta kompaniya kel bizga ishladiganda, ana qiz yo'q, endi men sizlarga ishlamayman, lekin men sizlarga kontraktor bo'lishim mumkin degan. Masalan, menga, пожалуйста, ekspert sifatida menga aytinglar, men o'sha to'lov evaziga, ya'ni kontraktor, uni oylik emas, masalan, kattaroq to'lov evaziga men sizlarni konsultantlaringiz bo'lishim mumkin, yoki o'sha konsultatsiya berib turaman doimiy ravishda va o'sha xatoliklaringizni tuzatib turaman degan bir taklifni qilgan. Mana ko'rganlaringizdek, ish topish qanaqa bo'ladi? O'zi hamma sohani ham, hamma sohani ham, nafaqat IT. Eng yuqori 5%, 5-6% chet eldan turib Amerika, Kanada, Angliyalarda ish topa olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Bu shunchaki bir statistika desangiz ham bo'ladi. Qolgan 95% harakat qiladi, qila olmaydi. Siz o'sha eng yuqori 5% ga chiqishingiz uchun mana aytgan ishlarni qilishingiz shart. Shunchaki o'tirib anu agentstvalardan O'zbekistondan turib Amerikaga apply qilib chiqqaningiz, ariza berib chiqqaningiz bu yetarli emas. Bu ishlaydi u ham. Qaysidir bir balkim 2% vaqtda yo 1% vaqtda ishlay, lekin 99% da u ish bermaydi, chunki hamma shu ishni qiladi. Siz hammadan ajralib turadigan bo'lish kerak. Chunki Amerika bozori, Kanada bozori, Yevropa bozori umuman o'sha rivojlangan mamlakatlarning IT bozorlari, ish bozorlari demoqchiman endi. Bular juda raqobat katta bozorlar. U yerda avvalo o'sha Amerikani ichidagi o'zi anaqalar nima deydi, ish izlovchilar va undan tashqari masalan butun bir boshli Hindiston IT da juda rivojlangan mamlakatlar bor, yani Fransiyada juda kuchli IT rivojlangan, yo Yevropada Germaniya deymiz, har xil mas Shvetsiyada IT juda rivojlangan, ular ham harakat qiladi o'sha joylarga borishga. Siz o'sha anaqada bo'lishingiz kerak, o'sha uruvinda bo'lishingiz kerak. Bu degani o'sha yuqori 5% IT ni. Yuqori 5% da til muammo bo'lmaslik kerak. Ingliz tili super duper вообще muammosiz yaxshi gapiradigan va bemalol kommunikatsiyaga kirishib oladigan bo'lishga. Ikkinchidan o'sha O'zbekiston anaqasidan yo masalan Tojikistonda bo'lsangiz, Tojikiston, Rossiyada bo'lsangiz, Rossiya. Mana shu qobiqdan chiqib ketgan bo'lishingiz kerak siz. Dunyo qarash ham hammasida endi. O'zi buna qolganda masalan IT ni o'sha 5% da bo'lgan odam hech qachon men Amerikadan qanday qilib IT sohada ish topishim mumkin degan savolni o'zi ko'pincha bermaydi hamda endi to'g'ri so'ragan. Chunki o'sha qobiqdan chiqib ketgandan odam uje biladi qanaqa qilib topishdi. Va o'sha 5% da bo'lgan odamni ko'pchilik holatda mana men bekorga aytmadim, hali oilam ham IT dan o'sha professional PhD qilgan IT sohasida data science da o'zimni mana shaxsiy hayotda ko'rganimda ham bu ham ish topganda hech qachon ish qidirmagan, chunki buni kelib topishgan, ya'ni o'sha LinkedIn dan connectionlardan o'zlari topib olishadi. Amazon deysizmi, Facebook deysizmi, Google deysizmi, bular doimo professionallarni qidirib yuradi. Doimo. To'g'ri, Amazon, Facebook, o'sha Microsoft va hokazo katta-katta top kompaniyalar, tech kompaniyalarni doimo applicationlar ochiq topshirishingiz ham mumkin. Bu birinchi yo'li, lekin qiyin yo'li. U kirib ketish juda qiyin, chunki unga hamma shunaqa topshiradi. Lekin siz o'zingizni ajratib qo'yib, o'zingizni bir professional IT sifatida dunyoga taqdim qiladigan bo'lsangiz, IT professional sifatida, sizni o'zlari kelib olib ketadi.
Siz o'zi kelib olib ketadi. O'zi shunaqa 5% darajaga chiqqaningizdan keyin o'sha demak sizni odamlar taniydi. Sizni LinkedIn'da profiliniz juda kuchli bo'ladi, GitHub'da profiliniz juda kuchli bo'ladi. Sizni odamlar o'sha reference qiladi. Masalan, YouTube yuriting, masalan. Ingliz tilini Amerikada izlamoqchimisiz? Yana bitta masalan sizga rekomendatsiya. Ingliz tilida o'zingiz sohangizda YouTube oching. Masalan, bemalol o'tirib o'sha muammolar haqida gapiring va suggestionlar qiling, tutoriallar qiling, kurslar yarating, aynan ingliz tilida, chunki sizni target marketingiz, target anaqangiz, davlatingiz ishlamoqchi bo'lganingiz Amerika, deyapsiz siz. Albatta, uning uchun siz o'shanga yarasha harakatchan, o'shanga yarasha nima deydi, o'sha borib oladigan darajada professional bo'lish kerak-da. O'tirib faqatgina CV jo'natish bugungi kunga to'g'ri kelmaydi. Ayniqsa siz o'sha mamlakatdan tashqarida bo'lsangiz. Tabiiyki-da, endi masalan tasavvur qiling, nima deydi, o'sha oddiy logikani ishlatganda, masalan Amerikada bitta kompaniya deylik, Google kompaniyasi ishchi olamiz deydi-da. Ishchi olamiz deganda, mana shu Amerika atrofidagi Silicon Valley atrofidagi hamma professionallar, ular oson ularga ularni ishga olish. Chunki birinchidan bu yerda yashaydi. Ikkinchidan o'sha atmosferada ishlagan, experience bor va hokazo. Va uchinchidan ularning immigratsiya muammolari bilan Google qanaqa boshini ortish kerak emas, chunki ularga viza kerak emas, u o'sha Amerikaning ichida. Ya'ni boshqa O'zbekistondan Amerikaga olib kelish endi bu bitta qadam oldinga ko'proq qo'yish kerak deganida endi bunaqa bo'lganda. Vot ko'rib turibsiz, mana shunaqa holat. Mana shunaqa holat. Haqiqatda o'sha yorib o'tadigan darajada professional bo'lish uchun avvalo savolni o'zingizga berishingiz kerak-da endi. Amerikada, Kanadada, Angliyada, men chet eldan qanday qilib IT'da ish topa olaman deganda bu o'ylash kerak. Men o'zi shunaqa kadrmanmi? Agar yo'q, haqiqatda ichingizdan javob berishingiz kerak-da. Ha, haqiqatda shunaqaman desa, demak siz ko'proq harakat qilishingiz kerak. O'sha sizni odamlar tanisin. Agar yo'q javob shunaqa bo'ladigan bo'lsa, yo'q, o'tirib keyin ustingizda ishlashingiz kerak va bu anaqa narsa, nima deydi, realistik narsa bemalol topsa bo'ladi. Lekin shunga arzigulik bo'lish kerak. Mana shu meni endi perspektivam desagan bo'ladi, chunki men IT professional emasman. Lekin endi bilaman shu so'raganlari, chunki videolarda ko'p aytaman. Shu IT dan on off nima deydi? O'zimizni yo'nalish bo'yicha xabarimiz bor, kamida 10-15 yillik tajriba. O'ylaymanki, IT sohasidagi do'stlarimizga bu video foydali bo'ladi va imkon qadar harakat qilinglar. Rivojlangan mamlakatlarda yaxshi-yaxshi kompaniyalarda ishga kirish imkon qilsa bo'ladi, eplasa bo'ladi, lekin shu harakat qilish kerak. Do'stlar, sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishamiz, xolisona.